Surxondaryo Denov 8-marta o'zgarishdan mana shu molimizni 59 mingdan 5 kilo 8 kiloga taroziga oldik. Ana mol qochdi mana. Mol mana yana qochdi mana. Faqat shu qochiriladigan mollar bizda bo'ladi. Birinchi bizda, keyin boshqalarda. Ana, mana, mana. Mana, ana. Mana muxlislar, mana bu kadr yo'q, kadr yo'q deysizlar. Mana shu kadrga bitta-bitta laykni bosamiz. Layk va kommentariyani anglatamiz. Mana. Mana. Mana, mana, mana mol xudoligi ketdi bug'doyga mana. Layk va kommentariyani bang'illatamiz, muxlislar. Endi men yordam bergan bilan u qochib ketishi xudodan. Taqdiriga yozilgan shu molni qochishi. Mana ketdi. Laykni bang'illatamiz. Oltibay tog'a. Ko'chaga chiqib ketsa, Mana ko'chaga chiqib ketdi mol mana. 2026-yil 23 mart.